Bir tashkilot. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun 26-mart, navbatdagi savdomiz Matiz avtomobilimiz bo'ldi. H9. Mashinamiz состояния si zo'r, metan gazlar va 96 ming kilometr yurgan. Narxi xudo xohlasa 38 million bo'ldi. Og'amizga sovg'a berdik. Xayrani ko'ring, yaxshi kunlar mining. Barter hisobida bo'ldi. Tikolari bor ekan bu. Tiko nechanchi yil bu? 99-yil, doim o'zi minib yurgan Tikosi. Kamchilik yo'q axir? Yo'q. Necha so'm berdik? 10 million berdilar, 11 million beramiz. Kimga qiziq bo'lsa kelsin. Yirik tupda ekan. Yo'q, pulti bor. Ya, mejiga pul ham bor ekan buni. Mana do'stlar. Av kolonka ham qo'shib beramiz axir. 10 million beramiz. Kelaverasizlar, avtomarketda turadi mashinamiz. Kutib qolamiz. Rahmat.